Assalomu alaykum. Kunning muhim voqealari tafsiloti bilan efirda yangi davr informatsion dasturi. Assalomu alaykum. Tanishing bugun dasturimizda. Orzu havaslarga uchib, noqonuniy yo'llar bilan AQShga ketgan yurtdoshlarimiz vatanga qaytarildi. Ayollarga avtobus boshqarishga ruxsat etilgach, bu istakni bildiruvchi ayollar xizmatga kirishmoqda. Saodat Shermatova birinchilardan bo'ldi. Samarqandda bojxonachilar tomonidan pnevmatik qurolni chegaradan olib o'tmoqchi bo'lgan shaxs ushlandi. Ko'katlar va meva-sabzavotlarni sevuvchilar diqqatiga. Bu mahsulotlardan odam organizmiga parazitlar yuqadimi? Mutaxassis to'xtaladi. Fransiya poytaxti Parij yaqinida Olimpiya qishlog'i ochildi. Dzyudo bo'yicha katta dubulg'a turniri yakunlandi. Oxirgi payt Amerika xoy havaslariga berilib, oqibatda ayanchli taqdir izmiga tushgan o'zbekistonliklar haqidagi xabarlar ommaviy axborot vositalari ijtimoiy tarmoqlarda tez-tez uchrab turibdi. Avvalgi dasturlarimizda ishonchsiz kimsalar yordamida bor mablag'ini tikib Amerika Qo'shma Shtatlari chegarasiga noqonuniy yo'l bilan o'tishga uringan O'zbekiston fuqarolarining vatanga qaytarilgani haqida aytib o'tgan edik. Kuni kecha ana shunday katta-katta orzular osmoniga uchgan yana 70 dan ortiq hamyurtlarimiz Toshkent shahriga keltirildi. Daily Mail nashri bergan ma'lumotlarga ko'ra 2023 yilda 50 ming nafar markaziy osiyoliklar Amerika Qo'shma Shtatlari chegaralaridan noqonuniy yo'l bilan o'tgan. Ularning katta qismini O'zbekiston fuqarolari tashkil etmoqda. Berilgan raqamlarga asoslansa, vatandoshlarimiz soni 17 mingtaga yetgan. Ularning 74 nafari diplomatik yo'llar bilan mamlakatimizga qaytarildi. Orzu ortidan borib sarobga duchor bo'lgan hamyurtlarimiz boshidan kechirganlarini so'zlab berishdi. Mana YouTube'da o'tiramiz, ko'ramiz. Ama ketyapti, qiziqish bo'lib ketgan. İyul 25-dan Samarqanddan Tursiyaga uchganman. Bagajimni yo'qotib, Madridga uchganman. Tursiyadan bilet olganman. Madridda bilet yo'qolib qolib, 16 kun Madrid aeroportida yotganmiz. Ko'rsatuv o'zbek, Madridda xor bo'lgan. Deportda ham o'lganishadi Tursiyaga qarab. Keyin boshqa yo'llar bilan yana qo'shilishgan. Gvatemalaga bordik, Meksika Citydan keyin Managua, Managuadan keyin Tapachula. 2 marta qaytarib, immigratsion joyda yotganman 2 sutka. Moshin qilmaganmiz, pulga kuyov urib, Venesuela fuqarolari bilan peshkom 3 kun ko'chada yurganmiz. Chiriz jungli. Hayotda ham ancha ko'rdik, qochdik, yurdik, o'liklarni ham hammasini ko'rdik. 4 oylar, 4 yarim oy bo'ldi, lekin uydan chiqqanimga 5 oy bo'ladi. Ishlayman deb bordim, lekin biz o'ylagandek narsa emas ekan, oson emas ekan. O'zim deport so'rab murojaat qildim, 20 kunda qaytarishdi. Gruppada tanishdik, 5-6 kishi birga bo'lib ketdik, ular ham qaytib kelishdi. Oson borib 10 kunda bir haftada borib yetib olib Amerikaga kirib ketadigan unaqa ertagi yo'q. Orzular, ular ba'zida yurtdoshlarimizni jonidan, mol-mulkidan va hatto yaqinlari diydordan ham voz kechishga sabab bo'lmoqda. Bir necha davlat chegaralarida sarson bo'lgan, aylama yo'l qidirib cho'llar, dashtlar, o'rmon va suv havzalarini kechib Amerikaga yetib borgan, oqibat boshi berk ko'chaga kirib qolgan o'zbekistonliklarning qismati dilni xira qiladi. O'rtadagi odam shunday devorni oldiga boradi-yu uyarga javob bermaydi. Chunki odam ishlashga boryapti, devoldan o'tgandan keyin bilmaydi nima qilishni. 6 oy, 7 oylab detishni jazolashyapti. 1 dollar, 2 dollar roltlarni sotib olib, yana ancha xarajat qilib, shada mana chiqib kelyapmiz. 5000, 10000 dollarlarga advokat olasiz, advokatsiz o'tadi. 100 kishini bir joyga ana shunday o'tirgizib qo'ydi. Savuq tashqarida tepangiz ochiq, setka qo'yilgan, ana shu yomg'ir, oyog'ingiz tagiga beton, yerga yotganmizlar. Lager deydi-ku, o'sha yerga kelganda kravat bergan, ovqati ozgina da bola, yosh bola to'ymaydi ovqatga. Hamma ballar ariqlanib ketgan o'sha yerga. Yolg'on va'dalar ortida yashiringan qiyinchiliklar, yo'qotish hamda taqdir zarbalari. Mana nimani topdik deydi vatanga omon qaytganlar. Kasal bo'lsangiz, 5 kunda, 4 kunda dori berishadi. Qachki ruxsat berilishi ham yaxshi imkoniyat bo'ldi. Chunki 5 oy deganda menga sud qo'yishdi, ungacha faqat yotdim. Qaytaman deganlar ko'p, 100%dan 80% qaytaman degan. Faqat qaytisha olmayapti. Biz o'tirgan joyda 200 ta bor edik-da. Undan 9 kishini olib chiqib keldi. Saboq bo'ldi menga ham. Hammalasan qadriga yetaman, oilam qadriga yetaman. Maslahatsiz chiqib ketgan edim. Mingdan ziyod o'zbeklar DTSHda o'tiribdi. 2 yil o'tirganlarni ham ko'rdik. Yana lichni pul berasizlar, qo'lga o'xshab tuberkuloz kasalligini o'rtasizlar, katakda ko'chaga 10 kunda bir marta chiqasiz. Hech kim emas bizga. 10 minglab AQSh dollarini sarf etib, shirin jonini Amerika reklamasi uchun xatarga solgan vatandoshlarimizning hikoyalari havas qilarli emas. Ma'lumotlarga ko'ra, Markaziy Osiyo davlatlarining 40 ming fuqarosi sud jarayonlarini kutmoqda. Ular orasida o'z vataniga qaytish ilinjida bo'lgan qancha-qancha o'zbekistonliklar bor. Shahnoza Haydarova, Jahongir Qosimov, Yoshlar.
İlgari yurtumuzda ayollar faqatgina yo'lovchilar soni 14 kishidan oshmaydigan avtobusni boshqarishlari mumkin edi. Qonunchiligimizdagi normalar ham katta sig'imdagi avtobuslarni boshqarishda ayollarni jalb etish imkonini bermasdi. Lekin endi ushbu tartib o'zgardi. Joriy yilning 12-fevralida Vazirlar Mahkamasi tomonidan qabul qilingan tegishli qarorga asosan ayollar ham katta sig'imli avtobuslarni boshqarishi mumkin bo'ldi. O'zbekistonda ayol haydovchilarga avtobus boshqarishga ruxsat berilgach, Tosh shahar transxizmat aksiyadorlik jamiyati tizimida 2 nafar ayol avtobus haydashni boshladi. Muxbirimiz ushbu haydovchilardan biri Saodat Shermatova bilan suhbatlashib, uning faoliyati haqida lavha tayyorladi. Endilikda poytaxt ko'chalarida harakatlanayotgan jamoat transportlarida ayol haydovchilarni ko'rsangiz aslo hayratlanmang. Boisi ular ushbu boshqaruv ruliga o'tirgunlaricha yaxshigina sinovlarda toblanishmoqda. Men ham hozir ushbu elektrobusni azgina haydab ko'rdim. To'g'ri, biroz mashaqqatlari bor, lekin buni ayollar ham bemalol hayday olar ekan. Buning uchun eng avvalo puxta malaka va yetarlicha tajriba, bundan tashqari o'z kasbingizni sevishingiz va unga mas'uliyat bilan yondashmog'ingiz zarur. Ushbu sifatlarni o'zida mujassam qilgan lavhamiz qahramoni Saodat Shermatova haydovchilik haqidagi guvohnomasini 2005-yilda olgan. Asr kasbi o'rta ma'lumotli huquqshunos bo'lgan bu ayol qariyb 20 yil mobaynida haydovchilik faoliyati bilan shug'ullanib, turli rusumdagi transport vositalarini boshqarib kelgan. 2023-yildan buyon esa 8-chi avtobus saroyida texnik xizmat ko'rsatish bo'limida ishlab kelayotgandi. Lekin transport boshqarishga bo'lgan qiziqishim ortidan ancha yillik orzuim amalga oshdi, deydi suhbatdoshimiz Saodat opa. Mana bugun xalq xizmatida ayollar uchun yangi imkoniyatlar paydo bo'ldi. Ungacha ham marshrutka hamda damaslarni haydab yurganman. O'z-o'zidan bu sohaga kelib qolmaganman. Yetarlicha tajribam bor. Birinchi o'tirganimda azgina salovati bosdi. Lekin hozirgi kunda o'ziga yarasha anaqalari sir sinoatlarini egallab, o'zimga ishonchim kundan-kun oshib bormoqda. Deyarli ko'pchilik meni xursand bo'lib qabul qilishdi. Hattoki orqa eshikdan, o'rtadagi eshikdan tushmasdan oldingi eshikka kelib, menga rahmat etib, omadlar tilab ketishdi. Saodat Shermatovani hozirda 51 sonli avtobus yo'nalishi boshqaruvida uchratishingiz mumkin. Albatta, u ayni damda malakali ustoz haydovchi kuzatuv ostida yo'llarda harakatlanyapti. Avtobusni boshqarish va yo'nalish harakatini o'rganish bo'yicha batafsil tushunchalarga ega bo'lmoqda. O'zlariga biriktirilgan mashinani yaxshi haydovotdilar. Pasajirlar bilan yaxshi, boshqaruvda xato yo'q, hammasi joyida. Hamkasbimizga omad tilaymiz. Xursand bo'lganim juda ham muomalali. Keyin faqat fikr xayolini hammasini yo'lga ko'rsatyapti. Ayollar bo'lsa baribir ehtiyotkorlik bilan, nima deydi, yo'llarga qarab, yo'l qoidalarini buzmay haydadi deb mana o'zim ko'rib xursand bo'lib ketdim. Hozirgi kunda mana avtobusda malaka oshirishim uchun menga 224 soat ajratishgan. Agar men xohlasam, o'sha soatlarga yana qo'shib ham berishlari mumkin ekan. Lekin harakat qilaman. Shu 224 soatda men malakalarimni oshirib o'zim mustaqil yo'lga chiqib ketishga. Hozirgi kunda Tosh shahar transxizmat aksiyadorlik jamiyati tarkibidagi avtobuslar 165 ta yo'nalish bo'ylab harakatlanadi. Jamoat transportini haydashni boshlagan ilk ayol haydovchilar 2 nafarni tashkil qiladi. Ularning biri 51 yo'nalishdagi avtobusni, ikkinchisi esa 44 yo'nalishdagi avtobusni boshqarmoqda. Tashkilot mas'ullarining so'zlariga ko'ra, haydovchilik lavozimi uchun ayollarni ham ishga olish shuning bilan to'xtamaydi. Kerakli tajribaga va haydovchilik guvohnomasining D kategoriyasiga ega bo'lgan xotin-qizlar ham Toshkent shahrida avtobus boshqarayotgan 3,5 mingdan ortiq erkak haydovchilar qatoriga qo'shilishlari mumkin. Shahribon Hojiyev va Jahongir Qosimov, yoshlar. Davom etamiz. Amaldorlar doimo o'z xizmat vazifasidan kelib chiqqan holda qonun ustuvorligini ta'minlashi, xalq va shaxs manfaatlarini himoya qilishi, fuqarolarning burch va majburiyatlarini anglab yetishi yo'lida xizmat qilishi lozim. Ammo ayrim mansabdorlar egallab turgan lavozimni suiiste'mol qilib, shaxsiy manfaati yo'lida undan foydalanishga urinadi. Davlat xavfsizlik xizmat xodimlari va boshqa huquqni muhofaza qiluvchi idoralar vakillari ishtirokida o'tkazilgan tezkor tadbirlarda bir nechta ana shunday holatlar fosh etildi. Hozir shu haqda. Jamiyatimizda demokratik qadriyatlar qaror topib borayotgan bir davrda davlat xizmatchilari tomonidan poraxo'rlik va mansab mavqeini suiiste'mol qilish bilan bog'liq jinoyatlarning sodir etilishi davlatning siyosiy, iqtisodiy, huquqiy tizimiga putur yetkazadi. Eng yomoni odamlarda adolatga bo'lgan ishonchning yo'qolishiga olib keladi. Bugun mamlakatimizda korrupsiyaga qarshi kurashish davlat siyosatining asosiy yo'nalishlaridan biriga aylanib, uning huquqiy asoslari, tashkiliy tuzilmasi va amalga oshirish strategiyasi belgilab qo'yildi. Ammo jamiyatimizda
kuzatilayotgan korrupsion holatlar davlat xizmatchilarining barchasi halollik vaksinasi bilan emlanishini taqozo etmoqda. Jumladan Davlat xavfsizlik xizmatining Andijon viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda Asaka tumani ichki ishlar bo'limi tergov bo'linmasining sobiq xodimi Asaka tumani prokurori o'rinbosari orqali mazkur tuman prokuraturasi ish yurituvida bo'lgan jinoyat ishi doirasida qurilish firmasi rahbariga nisbatan qo'llanilgan qamoq ehtiyot chorasini o'zgartirib, tergov harakatlari davomida aniqlangan zarar summasini qayta nazorat o'lchov tadbirlari o'tkazish orqali kamaytirib berish evaziga ayblanuvchining yaqinlaridan 15 ming AQSh dollari olayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Holat yuzasidan to'plangan materiallar asosida sobiq tergovchiga nisbatan jinoyat kodeksining 168-moddasi 4-qismi A bandi va 28 orqali 211-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Olib borilgan tergov harakatlari davomida tuman prokurori o'rinbosari ham ushbu jinoyat ishiga ayblanuvchi tariqasida jalb qilindi. Tergov harakatimiz davom ettiramiz. Siz 15 ming AQSh dollari olganligingiz bo'yicha gumon qilinib ushlangansiz. 89-yil bosh tumanida turganman. Asaka tuman prokurori o'rinbosari lavozimida ishlayman. Hozirda ularga nisbatan qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Boshqa holatda esa Asaka tumani hokimligining qishloq xo'jaligi bo'limi boshlig'i, tuman hokimining qishloq xo'jaligi masalalari bo'yicha o'rinbosari topshirig'iga asosan unga tegishli chorvachilikka ixtisoslashgan mas'uliyati cheklangan jamiyatga uzoq muddatga ijaraga berilgan yer maydonining 50 sotix qismini sotish hamda tuman kadastr bo'limi orqali ushbu yer maydonining toifasini noturar joyga o'zgartirib, hujjatlarini rasmiylashtirib berish evaziga xaridordan 40 ming AQSh dollari talab qiladi. Davlat xavfsizlik xizmat xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda tuman hokimligining qishloq xo'jaligi bo'limi boshlig'i oldindan 15 ming AQSh dollari olgan vaqtida ushlandi. Qayerda kim bo'lib ishlaysiz? Qishloq xo'jaligi bo'limi. Qayerda? Asaka tumani. Bular qayerda hozir? Hozirgi holat bo'yicha xodimlarga nisbatan e'tirozingiz bormi? Hech kim e'tiroz bildirmadi. Shuningdek, tezkor tadbir davom ettirilib, ushbu pul mablag'idan 5000 AQSh dollarini olgan vaqtida kadastr agentligining Asaka tuman bo'limi boshlig'i ham ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Hozirda Asaka tuman hokimining qishloq xo'jaligi masalalari bo'yicha o'rinbosari, tuman qishloq xo'jaligi bo'limi boshlig'i va kadastr agentligining Asaka tuman bo'limi boshlig'iga nisbatan jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Jamiyatdagi har bir xatti-harakat qonun bilan tartibga solinadi. Mamlakatimiz qonunchiligiga ko'ra qurol-yarog' va o'q-dorilarni saqlash, ulardan foydalanish taqiqlangan. Buni hamma yaxshi biladi, ammo amal qilmaydiganlar ham afsuski uchrab turibdi. Masalan, Samarqandda pnevmatik qurolni chegaradan olib o'tmoqchi bo'lgan shaxs aniqlandi. U respublikamiz bojxonachilari va boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Bu maqsadda uyga uyumda ishlatishni o'rganmoqda. Samarqand xalqaro aeroportida navbatdagi bojxona qonun buzilish holati aniqlandi. Ya'ni xorijdan uchib kelgan fuqaroning bagaj va qo'l yuklari bojxona organlari xodimlari tomonidan bojxona nazoratidan o'tkazilganda yo'lovchining bagaj va qo'l yuklarida hech qanday hujjatlari bo'lmagan, yo'lovchi bojxona deklaratsiyasi yozib ko'rsatilmagan hamda xodimlarning og'zaki so'rovida ma'lum qilinmagan qiymati 3 million 140 ming so'mlik pnevmatik qurol hamda 550 tonna qo'rg'oshin o'qlar borligi aniqlandi. Hozirda mazkur holat yuzasidan bojxona organlari tomonidan tergovga qadar surishtiruv harakatlar olib borilmoqda. Mamlakatimizda ta'lim tizimiga qaratilayotgan e'tibor yurt kelajagi uchun tashlanayotgan muhim qadamlarda aks etmoqda. Bunda tajribali, fidoyi, o'z kasbini mohir egasi bo'lgan pedagoglarning o'rni alohida ahamiyatga ega. Jizzaxlik boshlang'ich sinf o'qituvchisi yil ayoli respublika tanlovi g'olibi Ro'zigul Orziqulova yosh avlodni bilimli, yetuk shaxslar sifatida kamol topishi uchun munosib hissa qo'shib kelayotgan ana shunday pedagoglardan. Ro'zigul Orziqulova 48 yildan buyon o'qituvchilik faoliyati bilan shug'ullanib keladi. Boshlang'ich sinflarda bolajonlarning savod chiqarishi, olam, hayot haqida ilk tasavvurlarni shakllantirishdek mashaqqatli ishni tanlagan mohir pedagog bugun Jizzax shahridagi 26-umumiy o'rta ta'lim maktabida faoliyat yuritadi.
Salkam 50 yil bo'ldi. Oila bilan maktabni birgalikda olib bordim. 6 nafar farzandim bor. O'zim ham oilamiz o'qituvchilar oilasi. 6 nafar farzandimni 4 nafari o'qituvchi. Maktabni mana shu halol mehnatni mana shu maktabda berayotgan maoshi bilan mana shu 6 nafar farzandni u yoqqa turg'izdim. Ro'zgul ustoz faoliyati davomida bir qator mukofotlarga loyiq ko'rilgan. Oliy toifali o'qituvchining xalq ta'limi a'lochisi, tashabbuskor islohotchi kabi mukofotlari qatoriga 2023-yilda yil ayoli respublika milliy mukofoti ham qo'shildi. Oliy mukofot sifatida Onix avtomobili sovg'a qilindi. Bu olgan mukofotim nafaqat o'zimniki, halol mehnat tarqasidan, harakat tarqasidan shu mukofotni oldim, lekin men butun mana shu O'zbekistondagi xotin-qizlar, O'zbekistondagi o'qituvchilarni mukofoti deb o'ylayman. Chunki har bitta inson ishlasa, o'sha ishlagan ishini rohatini ko'radigan davr keldi. Ro'zigul Orziqulova faoliyati davomida ko'plab shogirdlar yetishtirdi. Ularning ba'zilari o'zi faoliyat yuritayotgan maktabda o'qituvchilik kasbini egallashgan. Biz mana birga ishlab bilamiz Ro'zigul opamni juda ham tirishqoq, mehnatsevar, g'ayratli biz yoshlarga o'rnak bo'ladigan ustozlar. Hech qachon yoshlardan, o'zlarini shogirdlaridan yordamlarini, maslahatlarini ayamaydilar. Maktab sharoitida ham oldin biz ishlagan davrimizda, vaqtimizda endi kundan-kunga sharoitlar yaxshi bo'lib boryapti. Mana kompyuter davri bo'lib qoldi. Qarang, hamma narsa oldin biz ana shu narsalarni hammasini qo'lda yozardik. Umuman qog'ozbozlik kamaygani, hammasi yaxshilikka mana yaxshi bo'lib qoldi. Faqat ishlash kerak. Bir mahoratli pedagog sifatida Ro'zigul Orziqulova yoshlarga kasbini sevish, u bilan hamohang yashash lozimligini, shundagina mehnati o'z samarasini berishini aytadi. Samara deganda avvalo shogirdlarning yurtkoriga xizmat qiladigan insonlar bo'lib voyaga yetish nazarda tutilsa, davlat tomonidan berilgan e'tiborni ertangi faoliyati uchun kuch-quvvat, g'ayrat qo'shadigan ruhiy ozuqa sifatida baholaydi. Uzoq davom etgan qishdan keyin organizm vitaminlar, mineral moddalar, oqsil va uglevodlarga har qachongidan ham ko'proq ehtiyoj sezadi. Bu tanqislikni ko'klam ko'katlari va giyohlari bilan to'ldirish ayni muddaodir. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, inson organizmiga oziq-ovqat mahsulotlari orqali turli parazitlar zarar keltirishi mumkin. Muxbirimiz Sanitariya-epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi qo'mitasi Toshkent shahar boshqarmasining parazitologiya laboratoriyasida bo'lib, mahsulotlar orqali zararlanish holatlarini o'rgandi. Ko'katlar foydasi haqida qancha gapirsa ham oz, ular yoz kuni bo'ladimi yoki qish kuni doim inson organizmi uchun foydalidir. Ularning tarkibida ko'plab vitaminlar, minerallar va mikroelementlar mavjud, ammo ulardan to'g'ri foydalanmasa qanday oqibatlar kelib chiqishini ko'pchilik bilmasa kerak. Parazitologiya laboratoriyasiga tekshiruv uchun olib kelinadigan osh ko'kilar asosan parniklarda o'stirilayotgan osh ko'kilar. Ularni bozorga sotuvdan oldin tekshiriladi-da, bizdan tekshiruvdan o'tgandan keyin sotishga ruxsat beriladi. Osh ko'kilarda asosan o'sha osh ko'kilarda bo'lishi mumkin bo'lgan nematodalar lichinkalariga, fasciola adaliskarisiga va parenfistamatlarga tekshiriladi. Mana hozir ko'katlarimizni ko'proq xalqimiz iste'mol qiladi. Bu ko'katlarni iste'mol qilishdan oldin bozordan sotib olib kelingandan keyin 10-15 ml tuzli eritmaga idishga solib 10-15 ml eritmaga solib qo'yish kerak bo'ladi. Agar navoda o'sha ko'katlarni barglarida, olalarida yemit tuxumlar o'tirgan bo'lsa, tuzli eritma natijasida u cho'kadi. Va 10-15 minutdan keyin bu ko'katlarni olib, oqar suvda yaxshilab yuvib, undan keyin ustiga bitta biroz qaynagan suvni qo'yib, undan keyin iste'mol qilishimiz mumkin bo'ladi. Aholi o'rtasida parazitar kasalliklar bo'yicha epidemiologik osoyishtalikni ta'minlash maqsadida parazitologiya laboratoriyalarida rejali hamda kasallik o'choqlarida sanitar parazitologik tekshiruvlar o'tkazib kelinadi. Suv, meva, sabzavotlar, ko'katlar, go'sht hamda baliq mahsulotlari parazitologiya laboratoriyasida tekshirilib, sanitariya gigiyenik xulosalar beriladi. Ko'katlarimizga ko'proq bizda agar ichnokok tumlari aniqlanadigan bo'lsa ham, unda bu ichnokokoz kasalliklarimizni keltirib chiqaradi. Ichnokokoz kasalliklari bu ko'pincha mana shu turli xil ko'katlar, meva sabzavotlar bilan zararlangan o'sha meva sabzavotlarni yeyish orqali
oshqozon ichakka tushadi. Oshqozon ichakka tushib, ichak shilini qavatlariga orqali u nima qildi devorlardan qonga sizib, turli xil insonning organlariga, a'zolariga o'tirib qolishi mumkin. Bilamizki, baliq va go'sht mahsulotlariga yaxshi termik ishlov berilishi kerak, chunki ushbu mahsulot tarkibida finna, trixinella, lichinkalar uchraydi. Ishlov berilmagan go'sht mahsuloti esa inson organizmini zararlaydi. Biz asosan go'sht mahsulotlarini sotuvga chiqarilishdan oldin parazitar kasalliklarga qo'zg'atuvchilar bor yo'qligiga tekshirib beramiz. Agar tekshirilmagan go'shtlar yoki go'sht maydalagichdan o'tgan go'shtlarda finna bo'ladigan bo'lsa, uni termik ishlov bermasdan odam iste'mol qiladigan bo'lsa, tenyarinxoz kasalligi vujudga kelishi mumkin. Tenyarinxoz kasalligi bu pigmentoz kasalligi hisoblanib, asosan kasallangan yirik shoxli mollarni go'shtini iste'mol qilish natijasida bu kasallik yuqtirib olinadi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, dunyoda 2 milliarddan ortiq odam ichak parazitlari bilan bog'liq kasalliklardan aziyat chekadi. Bunday kasalliklarning asosiy xavf guruhi maktab va undan kichik yoshdagi bolalardir. Gigiyena qoidalariga rioya qilish esa ushbu kasallikdan himoyalanishning yagona chorasidir. Surayyo Otayeva, Rahmatilla Qudratov, Yoshlar. Bu yil bahor qish nafasi bilan boshlandi. Butun respublika hududi antitsiklon ta'siri ostida bo'ldi. Harorat mart oyining boshlanishi uchun odatdagidan ancha sovuq darajalarni tashkil etdi. Undan tashqari soha vakillari tomonidan mart oyi davomida magnit bo'ronlari kuzatilishi aytildi. Xo'sh, bu hafta davomida bizni qanday ob-havo kutmoqda? Sevinch Mingboyeva mutaxassisdan ma'lumot oldi. O'zgidromet prognozlariga ko'ra, mart oyi respublika markazi va janubida biroz salqin bo'lishi, yerga urug' qadashlari bilan bog'liq bahoriy vegetatsiya davrini biroz kechroq boshlanishiga olib kelishi mumkinligini aytishdi. Sinoptiklarning ma'lum qilishicha, boshlangan haftada kunlar isiydi. Hafta oxiriga kelib bahoriy iliq harorat hukmron bo'ladi. Kunduz kunlari haroratning jadal ko'tarilishi boshlandi. Haroratning ko'tarilishi ish haftasining oxirigacha davom etadi. 4-7 mart kunlariga kelib O'zbekistonning barcha hududlari bo'yicha yog'ingarchiliksiz ob-havo bo'lishi kuzatiladi. Faqat 8 mart kuniga kelib respublikamiz bo'yicha ba'zi joylarda yomg'ir ko'rinishidagi yog'ingarchilik yog'adi. Harorat kechasi asosan 2-5 darajadan sovuqdan 2-5 darajagacha biroz ko'tariladi. Shamol asosan sharqiy yo'nalishda birozdan o'rtachagacha bo'lgan tezliklarda esadi. 8 martda ba'zi joylarda 15-18 metr sekundgacha kuchayishi kuzatiladi. Ish haftasining ikkinchi yarmida 6-7 mart kunlari ayrim tog'li hududlarda, 8 martda tog'li hududlarning katta qismida yomg'ir va qor ko'rinishidagi yog'ingarchilik bo'ladi. Qor ko'chishi xavfi bor. Sevinch Mingboyeva, Rahmat Dala Qudratov, Yoshlar. Uch kun davomida dzyudo bo'yicha Toshkentda o'tgan katta dubulg'a turniri yakunlandi. Nufuzli musobaqa so'ngida O'zbekiston terma jamoasi a'zolari umumjamoa hisobida 3-chi o'rinni band etishdi. Navbat sport xabarlariga. 3 kun davom etgan dzyudo bo'yicha katta dubulg'a turniri yakunlandi. Mamlakatimiz 3-chi bor mezbonlik qilgan bellashuvlarning bu galgisida 68 ta mamlakatning 500 nafarga yaqin mahoratli sportchilari sovrinli o'rinlar bilan bir qatorda Parij 2024 olimpiadasining reyting ochkolari uchun kurash olib borishdi. Turnirning 3-chi kunida O'zbekiston terma jamoasining 19 nafar a'zosi 5 ta vaznda sovrinli o'rinlar uchun Toshkent tatamilarida o'z omadlarini sinovdan o'tkazishdi. Yakunda Davlat Bobonov Toshkent katta dubulg'a turnirining bronza medaliga sazovor bo'lgan bo'lsa, Muzaffarbek To'raboyevga teng keladigan raqib topilmadi va sportchimiz oltin medalni qo'lga kiritdi. Yana bir hamyurtimiz Shohruxxon Baxtiyorov esa musobaqani 5-chi o'rinda yakunladi. Shuningdek, mahoratli dzyudochilarimizdan Doston Ro'ziyev oltin, Gulhayo Jo'rayeva kumush, Shahram Ahadov hamda Obidxon Nomonovlar bronza medallari bilan birga Parij 2024 olimpiadasining muhim reyting ochkolarini qo'lga kiritdi. Shu tariqa tarixga aylangan katta dubulg'a turniri sarhisobiga ko'ra umumjamoa hisobida 3 ta oltin, 2 ta kumush va 1 ta bronza medali bilan Fransiya terma jamoasi 1-chi o'rin, 2 ta oltin, 3 ta kumush, 6 ta bronza medali bilan Yaponiya vakillari 2-chi o'rin va 2 ta oltin, 1 ta kumush, 3 ta bronza medalga ega chiqqan O'zbekiston terma jamoasi 3-chi o'rin sohibi bo'ldi. Dasturimizdan o'rin olgan va boshqa qiziqarli xabarlarni ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda ham kuzatib borishingiz mumkin. Omon bo'ling. Xayr.